Нақт 600 от күші. Автомат коробка. Ретарда 3-те 4-те пауна дек. Просто бомба. Башқа тигашта жүз дамына олып. Чауайын шер орап. Уя, майлы. Гибрид грузовойды көрген мұстады. Ассаламу алейкум, достар. Мен Абдас Хазыр Синдау шахырдаги. Фау техникаларыны GH6, GK6 ва автофургон самосвал Өзбекстанда уже тобора рожданы бар еткен. Клиентлары, мижозлары ишончини қозонган, Өзбекстанда уже машҳурлик эришган автофургонлары ва самосвалларни ишлаб чиқарадиган заводга етиб келдик. Ҳозир бизни кузатишни давом этиб турсангиз, биз ичкарига кириб, сизларга бундан ҳам қызиқарлироқ маълумотлар олишга ҳаракат қиламиз. Қани кеттик. Bolalar, men qayerga tushib qoldim? Qayerga tushib qoldim? Xitoy nimalar qilib tashlamayapti, qaranglar. Men bu fav tiyagach, hozirgi to'liq obzorni beraman, o'zingizlar guvoh bo'lasiz. Prosta bomba, boshqa tiyagachda shu damini olib, chavoyni cheroq, prosta mana qaranglar. Men bu oldingi tiyagachlarda alyuminiy svet bo'ladimi? Bunda tilla rang. Buni ma'nosi eng komfort, eng zo'ri degan ma'nosini anglatar ekan bu Xitoylarning bitta fishkasi. Ko'rib turgan tiyagachlar naqd 600 ot kuchi. Xolasizlar paddushka variantda, xolasizlar resurli variantda filtrlangan gazda harakatlanadi. Eng asosiysi avtomat korobka i retardasi ham bor ekan. Retardasi ham pog'onalik, 3-ta 4-ta pog'onalik. Agar menga podpiska bosmagan bo'lsanglar, hozir bitta podpiska bosib qo'yinglar. Shu videoga bitta like bossanglar, men ungacha salonning ichki qismini obzor qilishga harakat qilaman. Oldinda bundan ham zo'r videolar chiqishi mumkin. Do'stlar, O'zbekistonda nechta Xitoy texnikasi tigachi bo'ladigan bo'lsa, bunaqasi yo'q deb bemalol ayta olaman, sababi hozirgi chiroyli obzor qilishga harakat qilamiz, qo'ldan kelgancha. Qaranglar. Eng asosiysi multirul, elektr oyna tushirgichlar, joystiklik oyna boshqaruvi, abagrev oyna, abduv abagrev rul, abduv abagrev sidenalar, start stop, avtomat korobka, retarda 3-ta 4-ta pog'onalik. Palasa derjatel, distansionni. Xaladenliklari bor mana ko'rsanglar bo'ladi. Daje xaladenliklari bor mana. Chimadonlari bor. 2 etajli spalni, lyuki bor. Monitorlariga вообще dahshat, daje telefon qo'yadiganini ham Fav brendi bilan chiqarilgan mana. Daje telefon qo'yadiganlargacha Fav brendiga tegishli. Ey gap yo'q ekan. Avtopilot bor. Ratsiyasi ham bor ekan bu yerda. Ikkiga chip karta o'sha misol Yevropa nimalarda, Yevropalarda o'sha nima belgilangan vaqt soatda yura oladi. 8 soat yurib, 4 soat dam oladi. Yana ma'lum bir soat yurib, ma'lum bir soat dam oladi. Xuddi mana shunaqa nimasi bor ekan bu. Menimcha bu Yevropani ham sindiradi. Agar bu mashinalar O'zbekistonga yetib boradigan bo'lsa, hamma mana shu mashinani oladi. Nima deb o'ylaysizlar? Mana shu mashina O'zbekistonga borsa, gazdagi varianti 600 ot kuchi. Bitta-bitta olib mingan bo'larmi deylar? Fikrlaringizni kommentariyada yozib qoldiringlar. Bu ko'rib turgan zavodlar umumiy maydoni shu sexini ichi 5 gektar ekan. Kunduzi va kechasini olib hisoblaganda 1,5 ming odam ishlar ekan bu yerda. Kuniga furgon, tiyagach, avtosamosvallar 660 dona ishlab chiqarar ekan bir kunda. 50%dan sal kamroq bo'lgan ishi odam mehnati bilan va deyarli 60-50 dan oshiq ishi robot yordamida amalga oshirilyapti. Do'stlar, bu zavodning ichki qismi 5 gektar. Tashqi qismini bilmadik. Bu yerda 2 mingda odamlar ishlar ekan. Kuniga 660 tadan oshiq avtofurgon, samosval, tiyagach, elektrichki, gibrid, gazlik, dizellik va propanda Fav brend ostida yuk avtomobillari ishlab chiqariladigan. Biz hozir HG6 bu tarafda tiyagachlari, bu tarafda HG7, HG5, GK6 nimali rusumlik avto furgon ishlab chiqariladigan zavoddamiz. Bu tarafda ko'rsanglar bo'ladi. Yig'ilish jarayoni hozir bu yoqda most 0 dan olib kelib, to'liq kabina qismi, motor qismi joylashtirilgancha keldi hozir. Oxiri uje bir qator bo'lib, uje sekin-sekin etap-etap hamma detallari alohida qo'yilyapti. Mana Mamedga kelganda uje bu tayyor mashina uje pastga tushdi mana. Yurib ketgan holatda uje hamma detallar alohida-alohida qo'yiladi. Birinchisi xuro ramadan boshlandi, tormoz sistema, elektr sistema va boshqa barcha bo'z, balon, malon hamma yoqni qo'yib, mana mashina tayyor holatda
o'sha klientlarga yuboriladi bu yoqdan. Do'stlar, Xitoydan nimalar qilib tashlamayapti? O'zbekistondagi shofyor akalarimizni olib kelib qo'yib oladigan joy ekan. Bu 350 ot kuchlik Fav samosvali, menimcha bu shu boshqa davlatlarga, ruli o'ng tarafdagi boshqa davlatlar uchun chiqarilganimizni kerak. Bunisi esa Fav kegachi Zavodskoy propanda ishlab chiqarilgan 480 ot kuchlik. Bunga alohida to'xtalmasak bo'lmaydi. O'zbekistonga uji ommabop mijozlari, shofyor akalarimiz ishonchini qozongan GH6 ko'rinishdagi kabinasi ko'rinishdagi elektro tiyagach. Elektrli tiyagach tasavvurasini ma'lum qaranglar. Mana bu yoqda 1 2 3 4 obshi 12 ta batareykasi bor, mana bunaqa batareykasi bor. Uni necha kilometr yuradi? Uni nechta ot kuchi unisida to'liq ma'lumotga ega emasmiz. Mana buni sizga 300 ta ot kuchilik Fav furgoni Zavodskoy propanda ishlab chiqarilgan. Ko'rishingiz mumkin, rangi ham ajoyib, boshqacha. Undan tashqari O'zbekistonda juda ham ko'p kiri bo'lgan mana bu Fav avto furgoni, buni Zavodskoy gazli qilib chiqarishibdi. Bu menimcha O'zbekistonda shahar ekanimizga juda ham qulay keladi. Zavodskoy gazli bo'lsa, avvalo gaz tarafi yuqorib har xil muammolar bo'lmaydi. Bu tarafida 2 ta 200 litrlikdan umumiy 4 ta 200 litrlik gaz balon bilan jihozlangan. Buni kabinasi JK6, uni shofyor akamizda bor hammasi. Azgina salonda o'zgartirishlar kiritilgan. Aytadi-yu, texnika mo'jizasini ko'rganman, lekin bunaqasini dedi-yu. Mana bu ko'rib turganingizlar gibrid. Tushunasizmi? Elektrikchisi ham bor buni. Uni yuk mashinalarida ko'p, lekin gibridi hali chiqmagan deb o'ylayman. Menimcha Fav nima raq tashamayapti. Yaqinroq olib kelsangiz ko'rsataman. Qaranglar. Mana gibrid motori bunisi, unisi dizelli motor. Bu sistemalari bakki u tarafida akkumulyatori, mana bu yerda batareykasi. Prosta odam shok. Men buni 100% elektrikchini ko'rdim, ramani o'rtasiga joylashtirgan ekan batareykasini. U ham sistemasi o'sha havo sistemasi, kompressori elektrikchi bo'lgan ekan. Buni saloni ham vahshi dahshat saloni ham. Avtomat korobka, hozir abzu qilgan hamma mashinalarimiz avtomat korobka. Polli komfort, konditsioner, avtonomka, hamma sharoitlari bor ekan. Mana shu ko'rsatgan texnikalarimiz daji bundan ortiq juda ham turli xil nimalar bor. Bizda vaqtimiz sal kamroqligi uchun hamma mashinalar abzor qila olmadik. To'g'risi o'zimga yoqqan mashinalar juda ham ko'p edi, faqat mashinalarni iloji boricha olib kelib bitta joyga abzor qilishga harakat qildik. Mana shu mashinalarning ichida sizga eng ko'p yoqqani, eng ko'p qiziqish bildirganingiz qaysi biri? Agar fikringizni kommentariyada yozib qoldirsangiz, misol O'zbekistonga xuddi mana shu mashinalarni yetkazib berishadi. Pastdagi nomerlarga murojaat qilsangiz, sizlarga qaysi mashinadan, qaysi modeldan kerak, qancha kerak, to'liq ma'lumotni mana shu pastdagi nomerlar orqali bilib olsanglar bo'ladi. Hammalarga rahmat. Dalnaboy Toshkent profilini kuzatishda davom etinglar. Biz sizga hali bundan ham yaxshi ma'lumotlar berishga harakat qilamiz. Hoziroq shu videoga like bosib, hamma tanish shofyor akalarimizga yuborib tashlaymiz. Hammaga rahmat. Ishlaringizga omad, charchamanglar.